Onaxonimiz naqd 80 yoshni qoralab qolganlar, lekin pasportlari yo'q. Siz shu yerda tug'ilgansiz, to'g'rimi? Oqqo'rg'on tug'ilgansiz, lekin sizni olangiz Tojikistonligi. Cholni bilan yashagan zaks qog'ozi bor. Haqqi bordi o'sha xonadan, bitta xona ajratish haqqi bormi? 16 yil borganimda bizni tanigan odamlar o'zi olamdan o'tib ketgan, hech kimni topolmadim. Pasportlar bo'lgan ekan va bizga bo'lmagan deb taqdim qilgansiz ma'lumotlarda. Bo'lmagan, to'g'ri. Endi menga hozir nima qilyapti? Bo'lmagan emas, bo'lgan ku aka. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz, aholi boshqa. Siz murojaat qilganda u bunaqa murojaat qilmay hech qachon. Hozir tangani ikkinchi tomon ochilyapti. Qalib 80 ga kirgan onani olib kelishingizni o'zi bitta katta xatoingiz bo'lgan.